Assalomu alaykum. Bu Uz Engineering kanali. Bu galgi videomiz postprotsessorlar haqida bo'ladi. Bu gal biz postprotsessorlarni tahrirlash va ularni tushunishni ko'rib chiqamiz. Postprotsessor o'zi nima? Postprotsessor bu mana misol uchun ma'lum bir detalni обработкасы uchun instrument trayektoriyasi tanlangandan keyin biz mana bu knopkaga bosamiz. Создание UP. UP'ni bosganimizda bizda dastur, boshqaruv dasturi chiqadi. Mana shu G-kodlar chiqadi. Bu G-kodlarni chiqarish uchun bizga postprotsessor kerak bo'ladi. Ya'ni postprotsessor bu bizni stanogimiz bilan bizni kam sistema, misol uchun solid kam bo'ladimi, master kam bo'ladimi yo boshqa kam bo'ladimi, o'rtasidagi bir vositachi yoki bir tarjimon deb qabul qilsak ham bo'ladi. Ya'ni bizni G-kodlarimiz chiqishiga postprotsessor javob beradi. Har qanday kam dasturda preprotsessor bo'ladi, protsessor bo'ladi va postprotsessor bo'ladi. Aynan G-kodlarni chiqishiga javob beradigani bu postprotsessor hisoblanadi. Solid kamda jarayon 3 ta qismdan iborat, ya'ni operatsiya, ya'ni instrument trayektoriyasi tanlanadi. Keyin postprotsessor va keyin G-kod generatsiya bo'ladi. Mana biz bu yerga kiradigan bo'lsak, postprotsessorlarimiz, solid cam postprotsessorlar mana bu papkada joylashgan bo'ladi, ya'ni solid cam va GPP tool. GPP tool degan papkaning ichida bo'ladi. Bu yerda mana bizning turli xil postprotsessorlarimiz bor. Postprotsessor solid camni postprotsessori 3 qismdan iborat bo'ladi. Bu GPP, PRP va VMID yoki Machine ID file. 2010-yilgacha bo'lgan solid camlarda Mac degan fayl ham bo'lgan, lekin hozirgi kunda Mac degan fayl ishlatilmaydi. 2014-yildan keyingi solid camlarda esa PRP va VMID fayl birlashtirilgan, ya'ni PRP bo'lmaydi, PRP VMID fayli ichiga kirgizilgan. Endi bu postprotsessorlarimiz demak 2014-yilgacha bo'lgan postprotsessorlar hisoblanadi. Chunki PRP fayl va VMID fayllar alohida joylashgan. Bularni endi tahlil qiladigan bo'lsak, GPP bu bizning G-kodimiz qanday qilib chiqishiga to'g'ridan-to'g'ri javob beradigan fayl hisoblanadi. PRP fayl bu preprotsessor parametrlari. VMID bu mashinamizni bir qandayligini ko'rsatib beradigan fayl hisoblanadi. Mana misol uchun GPP ni ochaylik. Bossak, mana bunaqa Microsoft Visual Studio degan bir dasturda buni ko'rib chiqamiz. O'zi umuman postprotsessorlarni bir necha xil dasturlarda olsa bo'ladi. Men asosan ikki xil dasturlarda ishlataman. Bittasi Microsoft Visual Studio, bu bemalol internetdan topsanglar bo'ladi, bu tekin, butunlay tekin bo'lgan dastur. Va yana bittasi bu Ultra Edit degani. Ya'ni mana bu Ultra Edit. Ultra Edit bir oy tekinga beradi, keyin pullik, ya'ni pul to'lashga to'g'ri keladi. Mana bunda ham ochsa bo'ladi. Ultra Editni papkaga kiramiz. Ultra Editni ochamiz. Mana Ultra Edit ochsa shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Bu bizni GPP faylimiz. Ana Visual Studio qaytadigan bo'lsak, mana shunaqa ko'rinishda Visual Studio GPP fayl bo'ladi. Endi PRP faylni ochamiz. PRP, mana bu PRP faylimiz. PRP fayl mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Mana preprotsessor. Bu bizning PRP faylimiz. VMID fayl bu mana bu stanok degan tugmani bossak, mana shu bizning VMID faylimiz hisoblanadi. Bu yerda bizning stanogimiz qanday ko'rinishda ekanligi ko'rsatib o'tilgan. Mana. Endi GPP faylga qaytamiz. Buni o'chiramiz, bizga kerak emas hozircha. GPP fayl o'zi bir nechta protseduralardan tashkil topgan bo'ladi. Har bitta protsedura kuchukcha simvol orqali boshlanadi va oxirida end p degan yozuv bilan tugaydi. Mana shu bizni protseduramizdan boshlanishi va oxiri hisoblanadi. Va bitta protseduraning ichida yana bitta protsedura yozilishi mumkin. Mana misol uchun init post degan protseduramizning ichida ikkita yana protsedura kirgizilgan. Ana user IP user options, user IP post writer options protseduralar kirgizilgan. Ya'ni bu ikkita protseduralarni chaqiryapti. Har bitta protseduramiz ma'lum bir narsaga javob beradi. Misol uchun mana programmamizni boshida qanaqa kommentariyalar yoziladi, pastroq tushamiz.
yoki misol uchun mana source, ya'ni suyuqligimizdan chiqishi, mana kompensatsiyalar yoki kesuvchi asbob tanlanishiga javob beradigan protseduralar bor. Programmani boshlanishiga javob beradigan protseduralar bor. Programmani oxiriga javob beradigan protseduralar bor. Ya'ni har xil protseduralardan tashkil topgan bo'ladi. Endi protseduralarni SolidCam'dagi trayektoriyalar bo'yicha ko'radigan bo'lsak, mana misol uchun mana yerda frezamiz trayektoriyasi ko'rsatilgan. Bunda frezamiz G0 bilan kirib kelyapti detalga, yoyismon harakat qilib va G1 bilan harakatlanyapti. Yoyismon harakat qilib orqaga qaytib, yana G0 bilan ko'tarilyapti. Shunda bizada mana bu trayektoriya qizil, bu rapid move bo'ladi, ya'ni tezkor harakat. Z bo'yicha harakat. Bu arc move bo'ladi yoki arc movement bo'ladi. Yoy bo'ylab harakat va bunimiz linear move yoki chiziqli harakat bo'ladi. Mana shularni protseduraga o'girganda, ya'ni protsedura nomi bilan aytganda, bu kuchukcha rapid move bo'ladi. Bu esa kuchukcha end program bo'ladi. Bular mana line bo'ladi. Mana line, kuchukcha line. Mana kuchukcha arc bo'ladi. Mana ko'rib chiqamiz. Buni kiramiz va qidirib ko'ramiz. Ctrl F ni bosamiz. Shu yerda line, kuchukcha line deb yozamiz. Mana line. Ya'ni bizani trayektoriyamizga javob beradigan protsedura. Endi misol uchun topishga harakat qilib ko'ramiz. End program deb yozamiz. End program. Mana bizni programma trayektoriyani oxiriga javob beradigan protsedura. GPP fayllar agar bizga misol uchun bizni mana bu G kodimiz, ya'ni UP'imizda qaysidir joy bizga yoqmasa, bizga to'g'ri kelmasa, biz uni GPP fayl orqali o'zgartirishimiz mumkin. Misol uchun mana int post degan protseduraga kiramiz va shu yerda biz yozamiz trace all 2 nuqta va 1 deb yozamiz. Trace degani bu postprotsessorda trace level degan narsa bo'ladi. Trace level bu trasirovka desa bo'ladi. Trasirovka deb tarjima qilsa bo'ladi. O'zbekchasiga men bilmadim. Trasirovka bu bizda UP'ni ko'rinishini, ya'ni boshqaruv dasturini ko'rinishiga javob beradigan bir funksiya degan bo'ladi. Uni 0, 1 va 5 sonlari bilan o'zgartirsa bo'ladi. Mana misol uchun biz 1 deb yozamiz. 1 deb yozganimizdan keyin Ctrl S bilan сохранить qilib SolidCam'ga qaytamiz va UP'ni qaytadan chiqazamiz. UP'ni chiqazamiz va mana UP'imiz shunaqa ko'rinishda chiqdi. Bunda biz har bitta G kodimiz qanaqa protsedura orqali tahrirlanadi, qanaqa protsedura orqali o'zgartiriladi. Shuni biz topishimiz mumkin. Bu narsani biz stanokka qo'ya olmaymiz, stanok buni o'qimaydi. Bu bizni o'zimiz uchun kerak bo'ladigan narsa. Mana misol uchun user soft prog name. Demak, bu mana shu aynan shu G kodga javob beradi. Ya'ni programma nomeriga javob beradi. Yoki misol uchun mana line, kuchukcha line, bu harakatlanuvchi G kodga javob beradi. Bu mana shunaqa mana ko'rinishda agar 1 deb yozsak, trace levelda 1 deb yozsak, 1 demak h degan funksiya, ya'ni bir soni h degan funksiya deb olsagan bo'ladi. UP'imizni shunaqa ko'rinishda chiqarib beradi. Ana endi shu yerda biz 0 deb yozsak, Ctrl 0 deb yozamiz. 0 deb yozib Ctrl S ni bosamiz va UP'ni qaytadan chiqazamiz. UP'ni qaytadan chiqazganda yana UP'imiz eski holiga qaytdi. Ana endi Visual Studioga qaytamiz va shuni 5 deb yozamiz. 5 deb yozib сохранить qilamiz. Ctrl S, SolidCam'ga qaytamiz, UP'ni chiqaramiz. UP'ni chiqaramiz, Simco'ga qaytamiz va endi UP'imiz umuman boshqacha ko'rinishda chiqdi. Bu nima degan savol tug'iladi? Bu mana bu yozuvlarimiz bizda переменныйlar deyiladi. Men o'zim misol uchun bularni chuqur bilmayman, lekin bular переменныйlar o'sha programmamiz ma'lum bir funksiyalarga javob beradi. Mana
vmid, devtool protseduralarini ko'rishimiz mumkin. Yoki misol uchun mana line protsedurasiga qaytadigan bo'lsak, line protsedurani ko'radigan bo'lsak, mana yanada chuqurroq, yanada kengroq yoritilgan. Har bitta funksiya, har bitta trayektoriya, har bitta G-kod. Buni ko'rsanglar bo'ladi. Buni ham stanokka qo'yib bo'lmaydi. Shuning uchun biz qaytamiz va shuni biz 0 deb qo'yamiz. 0 Ctrl S qilamiz va qaytadan upni chiqaramiz. Mana upimiz o'zini asl holatiga qaytdi. Ya'ni bu ko'rinishdagi upni bemalol stanokka qo'ysak bo'ladi. Endi sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Postprotsessorlarni qanaqa chiqariladi, qayerdan olinadi degan savol tug'ilishi mumkin. Ko'pchilik misol uchun stanok olganda postprotsessor bilan birga so'raydi, stanokchilardan, zavodlardan, sexlardan. Lekin stanok chiqaruvchilar postprotsessor bermaydi. Bu stanok postprotsessorlarni har bir foydalanuvchi o'zini qaysi kam sistemasidan foydalansa, o'sha kam sistemasini yetkazib bergan odamlardan yoki o'sha kam sistemasini o'zi bilan bog'lanib, undan postprotsessor oladi. Simconi o'zi ham postprotsessorlarni chiqarib beradi. Postprotsessorlar va aynan faqat postprotsessor bilan shug'ullanuvchi korxonalar ham bor. Misol uchun bizda ko'pi Rossiyadan oladi, postprotsessorlarni sotib oladi. Postprotsessor juda ham mukammal narsa, unga juda ham qattiq e'tibor berish kerak, chunki agar internetdan ham skachat qilib olsa bo'ladi, lekin internetdagilar tekin bo'lgandan keyin ular piratskiy bo'ladi va ularga hech kim javob bermaydi va UP chiqarganlardan keyin stanokda shpindel trayektoriyasini o'tib ketishi mumkin yoki boshqa sabablarga ko'ra stanok buzilishi mumkin. Shpindel urilib, stolga buzilishi mumkin. Men o'zimda ham bunaqa holat bir necha marta bo'lgan. Ya'ni adashib piratskiy postprotsessorni tekshirmasdan UPni chiqarib stanokka qo'yganimda, shpindel borib o'zini stolga bir necha marta urgan. Shuning uchun postprotsessor tanlashda juda ham qattiq e'tibor berishingiz kerak. Postprotsessor o'zi ko'pchilik C++ dasturida yaratadi yoki hozirgi kunda postprotsessor generatorlari degan narsalar chiqib ketgan. Ko'pchilik generatorlarda postprotsessor ishlab chiqaradi. Bu qiyin ish bo'lgani uchun $10,000, $15,000 ga postprotsessorlar bor. Misol uchun Rossiyadan faqat postprotsessor bilan shug'ullanadiganlardan agar oladigan bo'lsanglar $500-900 ga postprotsessor olsa bo'ladi. Lekin ularga to'g'ri ishlashiga javob bermaydi hech kim, chunki postprotsessor otganda birinchi navbatda shu postprotsessoringga javob berasanmi degan savol bilan olish kerak. Odatda postprotsessorga ular 1 yil garantiya beradi. Ya'ni 1 yil ichida qanaqadir nuqsonlar chiqsa, o'shani to'g'rilab beramiz deb garantiya berishadi. Lekin men o'zim aynan qaysi kam sistema ishlatayotgan bo'lsanglar, o'sha kam sistemani o'zidan original postprotsessor olishni tavsiya qilaman. Bu sal qimmatroq, lekin ular o'zining ishiga javob beradi va sizlar bemalol xotir olmasdan, ya'ni o'sha stanok buzilmasligi xotir olmasdan postprotsessorni ishlatsanglar bo'ladi. Endi biz GPP fayl orqali UP'imizni qanaqa ko'rinishini o'zgartirishimizni ko'rdik. Endi shu UP fayl ichidagi G-kod yoki koordinat, misol uchun mana bu koordinatalar sonlarini o'zgartirib ko'rishimiz mumkin. Chiziqli harakat bo'yicha harakatlanadigan trayektoriyamiz nuqtadan keyin 4 ta son bilan ko'rsatilgan, x bo'yicha va y bo'yicha. Biz shularni deylik 3 ta son bilan ko'rsatmoqchimiz. Buning uchun GPP faylga qaytamiz. Shu yerda mana bunaqa GPPL variables joyda x pozitsiya bo'yicha harakatlanishni topamiz va x pozitsiya mana 5.4 deb yozilgan. Shuni biz 3 deb yozib Ctrl S ni bosamiz va so'yiltgamga qaytib upni chiqaramiz. Upni chiqarganda mana shu nuqtadan keyingi 4 ta son hozir nuqtadan keyingi mana 3 ta songa aylandi. Mana. Endi misol uchun y ga o'zgartirmoqchi bo'lsak, yana qaytamiz Visual Studioga. Mana shu yerda biz y ni 3 deb yozib, yana Ctrl S ni bosamiz. UP ga qaytamiz. Mana ishtiga 4 ta son 3 ta bo'ladi. Mana 3 taga aylandi. Mana shunaqa qilib UP'imizdagi komandalarni o'zgartirishimiz mumkin. Yana bir narsani aytib o'tishim kerak. E'tibor bergan bo'lsanglar, postprotsessorda yozuvlardan, protseduralardan oldin mana shunaqa nuqta virgullar qo'yib o'tilgan. Bu nuqta virgullarni qo'yishdan maqsad, agar qaysidir yozuv yoki qaysidir buyruq UP'da chiqishini xohlamasanglar,
shu yozuvdan oldin nuqta virgul qo'yib o'tishlik kerak bo'ladi. Misol uchun mana postprotsessor boshida u haqida ma'lumotlar berilgan, qanaqa stanok uchun va kim tomonidan yaratilganligi haqida. Bu narsalar UPda chiqishi kerak emas. Shuning uchun nuqta virgullar yozib ketilgan. Endi shu nuqta virgul olib tashlasak, olib tashlab Ctrl S bosamiz va UPni chiqarsak, bizda UP xatolikni beradi. Mana неопознанное выражение deb yozyapti, ya'ni xatolik chiqyapti. Shuni OK qilamizda va nuqta virgulni qaytaramiz. Qaytarib Ctrl S bosamiz. Mana endi chiqarsak bemalol chiqyapti. Xatolik yo'q. Endi trace degan joyda shu 0 ni o'rniga 1 deb yozsak, esingizda bo'lsa, UP protsedura bilan chiqardi mana. Chiqaramiz. Protseduralar bilan chiqqan. Endi biz shu yerda 0 deb yozib o'tirmasdan trace dan oldin nuqta virgul yozsak, Ctrl S ni bosib va UP ni chiqarsak, UP mana nuqta virgulsiz bemalol stanokka qo'ysa bo'ladigan holatda chiqdi. Uning oldida nuqta virgul belgisi bo'lgani uchun. Mana shunaqa holatlarda bizga nuqta virgul belgisi kerak bo'ladi. Bu galgi darsda postprotsessor haqida boshlang'ich asosiy ma'lumotlarni ko'rib chiqdik. Qanaqa bilan tahrirlash, postprotsessor nimalardan iboratligi, nimalarga javob berishi, ularni tushunib chiqdik. Men Visual Studio'ni va Ultra Edit'ni mana ko'rganlarda biz Visual Studio'da o'zgartirganimizdan keyin Ultra Edit'da ham boshqa dastur orqali GPP fayl o'zgartirildi. Buni ham o'zgartiraymi deb so'rayapti bizdan. Demak, Visual Studio'da o'zgartirsak, Ultra Edit'da ham o'zgaradi postprotsessor. Juda ham qulay. Buni yes deb yozamiz. Plus shu Ultra Edit va Visual Studio'larni skачать qilib olish uchun silkalarni ham men videoni pastida ko'rsatib o'taman. Keyingi darslarda biz postprotsessorlarni tahrirlashni chuqurroq o'rganib boramiz. Ya'ni har bitta protsedura nimaga javob berishini, ularni qanaqa qilib o'zgartirishlarini har birini chuqur ko'rib o'tamiz. Bu galgi video esa asosiy bazaviy ma'lumotlar edi. Umid qilamanki, videomiz sizlarga ma'qul keldi. Keyingi darsgacha xayr.